Shodmulk begim. Tarixchi Sharofiddin Ali Yazdiyning yozishicha, Shodmulk xotun Samarqand shahrining quyi tabaqasiga mansub, hunarmand oilasida dunyoga keladi. Amir Temurning suyukli nabirasi Xalil Sulton Mirzo kunlardan bir kun shahar chetidagi bog' ko'chadan otda o'tib ketayotib, Shodmulkka ko'zi tushadi va uni sevib qoladi. Bu ma'lumot turli manbalarda turlicha keltiriladi. Bir qancha rivoyatlar ham bugungacha yetib kelgan. Amir Temur va Temuriylar davlatida ayollarga munosabat juda yuqori darajada, e'tiborga molik daraja bo'lgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bunga sabab o'sha davrdagi, demak, ayollarni ham oqilaligi, ularni ilmliligi albatta sabab bo'lgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Lekin shu bilan bir qatorda biz o'sha Amir Temur va Temuriylar tarixini o'rganish jarayonida salbiy tarixda salbiy iz qoldirgan malikalarni ham demak uchratishimiz mumkin. Ana shulardan biri albatta bu Sohqiron Amir Temur bobomiz tan olmagan malika bu Shodmulk, ya'ni Amir Temurning nabirasi Xalil Sultonni demak nikohiga kirgan o'sha Shodmulkni hayoti va faoliyati bunga misol bo'la oladi. Shodmulk begim Xalil Sultonning ayoli sifatida Temuriylar tarixida o'z o'rniga ega. Menimcha bu ayol butun tarix davomida odamlarning yodidan chiqmaydi. Chunki Amir Temur tomonidan 36 yil davomida tuzilgan davlat har tomonlama mustahkamlangan, iqtisodiy barqaror, harbiy jihatdan kuchli bo'lgan davlat birdaniga yemirila boshladi. Buni asosiy sababi sifatida Xalil Sulton emas, balkim unga rafiqa bo'lgan Shodmulk begimni ko'rishadi. Ma'lumki, Sohiron Amir Temur juda ko'p mamlakatlarda o'zlarini fotihlik yurishlari davomida ko'pgina xalqlarni demak ozod bo'lishiga, u mamlakatlarni obod bo'lishiga olib kelgan ana shunaqa yurtlardan biri bu o'sha biz Ozarbayjondagi bo'lib o'tgan voqealar misolida ham aytib o'tishimiz mumkin. O'sha davrda Amir Temurni eng o'sha Ozarbayjondagi demak ishonchli vakillaridan biri, ishonchli hukmdor, tayanadigan hukmdorlardan biri bu o'sha Shirvon hokimi Shayx Ibrohim bo'ladi. Shayx Ibrohim demak Amir Temurga juda sidqidildan xizmat qiladi. Masalan, Miron shohga o'sha hozirgi Kavkaz hududi ni boshqarish berilgan bo'lsa, o'sha Miron shohni ko'pgina nojo'ya xatti-harakatlarini, demak, uni to'g'ri yo'lga boshqarish bo'yicha ham mana shu Shayx Ibrohimni ozginada bo'lsa albatta hissasi bor. Shuning uchun Amir Temur bunga juda tayangan. Nima uchun uni haqida men gapirib o'tyapman? Bu aynan o'sha Shodmulkni tug'ilishi bilan bo'lgan jarayon aynan kelib manbalarda keltirilgan ma'lumotlarga qaraganda aynan o'sha Shirvon hokimi Shayx Ibrohim bilan kelib bog'lanadi. Chunki Shayx Ibrohimni o'zini haramidagi xotinlardan tashqari yana bir qancha joriyalari, ya'ni kanizaklari bo'ladi. Ana shu kanizaklarning ichida eng bir ko'rkam, go'zal ayollardan biri uni o'sha Shayx Ibrohimni ko'ngli shunga tushib qoladi va mana shu ular o'rtasidagi bo'lgan munosabatdan nikohsiz boynaki farzand dunyoga keladi. Aynan bu o'sha Shodmulk hisoblanadi. Xalil Sulton Mirzo jasoratli, harbiy salohiyatli va iste'dodli yigit bo'lgan. Balog'atga yetgach, uni asilzoda xonadon qiziga uylantirishgan. Undan bir o'g'li ham bor edi. Ammo Shodmulkni sevib qolgach,
o'z zamonasining taomiliga qarshi o'laroq shu qizga uylanadi. Bu haqida ham turli ma'lumotlar bo'lib, ba'zilarda Amir Sayfiddinning jariyalaridan biri bo'lgan Shod Mulk Saroy Mulk xonimning xizmatida ham bo'lgan deyiladi. Kech bo'lsa-da baribir Shayx Ibrohim albatta muftiylarni chaqirib o'sha o'zini kanizagi bilan nikoh o'qitiradi. Vaqt o'tgan bu haqda muftiy masalan xabardor bo'ladi-ku. Shuning uchun bu narsa tarqalib ketishini oldini olish maqsadida u o'sha kanizagi bilan o'sha yangi tug'ilgan chaqaloqni demak darbandga jo'natib yuboradi. Va bu haqda hech kimga og'iz ochmaslik haqida demak ular bilan mana shunaqa kelishib oladi. Darbandga borgandan keyin darband o'sha paytda bu 1391-95-yillarga to'g'ri keladigan davr. Ana shu vaqtda To'xtamishxon darbandni egallab ko'pgina asir va asiralar bilan birgalikda o'sha Shodiyani onasi bilan birga demak Ashtarxonga hozirgi Astraxan deymiz ha o'sha hududga demak olib ketadi. 1395-yil Amir Temurni To'xtamishdan qozolgan g'alabasidan keyin o'sha zamin ozod bo'lgandan keyin o'zini eng nufuzli ishongan amirlaridan biri Amir Sayfiddinni o'sha demak jangga qo'lga kiritilgan moddiy boyliklari va asir va asiralarni olib kelishga Amir Sayfiddinni jo'natadi. Mana shu jarayonda Amir Sayfiddin demak mana shu asiralarning ichida Shodi mulkni juda go'zal latofatli o'sha Shodi mulkni ko'rib qolib, uni o'zini haramiga oladi. Demak, Samarqandga kelgandan keyin Shodi mulkning keyingi taqdiri aynan o'sha Amir Sayfiddin bilan bog'lanib qoladi. Xalil Sulton 15 yoshida Amir Temur bilan Hindiston jangida qatnashadi va ushbu jangni g'alabasi aynan Xalil Sultonni amalga oshirgan tadbirlari ila demak g'alaba qo'lga kiritilgan. Va ushbu g'alabadan 1399-yil Hindiston g'alabasi bilan qaytib kelishgandan so'ng Xalil Sulton o'zini o'sha ya'ni voyaga yetkazgan Saroy Mulk xonimni ko'rish uchun bog'i Dilkusho bog'iga tashrif buyuradi va o'sha bog'iga ketayotgan paytda yo'lda ko'zi aynan o'sha Shodi mulkka tushib qolgan bo'lgan ekan va uni ko'rib yoqtirib qoladi va kelibroq ushbu va uni surishtirsaki u o'sha Amir Sayfiddinni cho'risi joriyasi ekanligini va uni o'z nikohiga olmoqchi ekanligini Bibi xonim bilan maslahatlashadi. Tabiatan juda ham dilkash, shaddod va husnda ham tengsiz bo'lgan Shodi mulk, demak, o'z bir Xalil Sultonni bir ko'rishdayoq o'ziga rom qilgan. Shodi mulkni o'z nikohiga olishga qaror qiladi Xalil Sulton va ushbu qarorini fikrini Bibi xonimga bildiradi. Lekin Bibi xonim buni bunday qilishga maslahat bermaydi, chunki unga aytadiki, bunga bobongiz Amir Temur ruxsat bermaydi. Chunki uning nasabi sizning nasabingizga to'g'ri kelmas. Shu sababdan ham ushbu fikrdan qayting deb uni bu fikrdan qaytarmoqchi bo'ladi. Lekin Xalil Sulton fikrda qat'iyatli turib, uni yashirincha bo'lsa ham Shodi mulkni o'z nikohiga oladi. Xalil Sulton aslida juda ham tarbiyali inson edi. Ilmli bo'lgan, adabiyotga qiziqqan, Bibi xonimni tarbiyasini olgan. Biz bilamizki, Bibi xonim ham o'zini zehn zakovatida hech qaysi malikadan kam bo'lmagan, ortiq bo'lsa ortiq edi va bu Mirzo Ulug'bekni, Shohruxni, Muhammad Sultonni ham tarbiya qilgan. Mana ular qanday shaxslar bo'lib voyaga yetdi. Xalil Sulton ham mana shunday vakillardan bittasi edi. Va onasi Xonzoda begim Chingizxon naslidan bo'lgani uchun bunga alohida e'tibor bo'lgan. Tabiiyki, bunday tengsiz nikohga Amir Temur boshliq butun avlod qarshi turishgan. Biroq Xalil Sulton Mirzoning qat'iy qarori g'olib chiqadi.
Amir Temur avvalida qattiq g'azablangan bo'lsa-da, keyinchalik nabirasiga bo'lgan yuksak mehri tufayli uning gunohini kechiradi. Buning yana bir sababi, yuqorida aytganimizdek Saroy Mulk xonim oraga tushib, Amir Temur tomonidan qatlga hukm qilingan Shod Mulkni asrab qoladi. Taxtir taqozasi bilan Saroy Mulk xonim ne nazariga tushib qoladi Shod Mulk. Amir Sayfiddinga odam jo'natib, nima Ulug'bekka enagalik qilishni aynan o'sha mana shu Shod Mulkka niyat qilganligini aytib o'tadi. Albatta, Saroy Mulk xonimni bu taklifi rad etilmaydi. Savol tug'iladi, Xalil Sulton oila qurganmi yo'qmi degan. Albatta, Sohibxon Amir Temurni singlisini qiziga u uylangan bo'ladi. Ya'ni Amir Temurni jiyan o'zini jiyaniga, demak Xalil Sulton uylangan bo'ladi-da. Keyinchalik uni eshitgandan keyin Sohibxon Amir Temur qattiq g'azabga keladilar. Sababi u kishi bilan tengdosh bo'lgan o'sha Amir Sayfiddinni haramida bo'lgan kanizak uni nevarasi uylanishi albatta o'sha davrda ham albatta isnod deb qabul qilinadi. Manbalardan ham ma'lum Sohibxon Amir Temur juda oilaparvar, oila shani yurt shani, o'zini avlodlarini shanini juda qattiq himoya qilgan. Qarang, lekin ana shunday bir holatda mana shunaqa voqea yuz berishi albatta Amir Temurni katta qattiq istirobga soladi. O'zini amirlaridan biriga, demak, Shod Mulkni sazoi qilib, uni qatl etish to'g'risida buyruq beradi. Lekin ushbu hukmdan uni Bibi xonim qaytaradi va aytadiki, u ayol yaqinda farzand ko'radi, ya'ni sizni bo'lajak avlodlaringizdan birini dunyoga keltiradigan ayol deb unga shafqat qilishni so'raydi. Amir Temur bundan bu qattiq g'azablangan bo'lsa-da, Bibi xonimni ushbu fikridan va shuningdek Xalil Sultonga bo'lgan, demak, o'sha qattiq hurmati, e'tiqodidan bu fikrdan qaytadi. Lekin shunday bo'lsa-da, Shod Mulkni yana bir xotini tuman og'ani ixtiyoriga topshirib va u farzand ko'rgandan so'ng farzandini olib qolib, o'zini esa biror bir kimsaga cho'rilikka berib yuborishni aytadi. Lekin keyingi jarayonlarda shunday bo'ladiki, mana shu holatdan Xalil Sultonni olib chiqib ketish uchun u Xalil Sultonni o'zini harbiy yurishlariga ko'proq, demak, safar bor etadi. Chunki o'rtada bo'lgan uchrashuvlar, aloqa bo'lmasligini oldini olish maqsadida, demak, ko'p harbiy safarlarda Xalil Sultonni olib ketadi. Amir Temur vafotidan so'ng 1405-yil mart oyida Xalil Sulton Mirzo Samarqand taxtiga o'tiradi. Bu saltanatni boshqarishda adolatni bosh mezon qilib, mamlakat ichki va tashqi ahvolini yaxshilash choralarini izlaydi. Barcha sarosimaga tushgan beku boyonlar o'rtasida o'zlariga ma'qul shahzodalarni hokimiyat tepasiga olib kelish istagi kuchaygan edi. Amir Temur kasallanib vafot etadi. Bu Xalil Sulton uchun katta imkoniyatdek ko'ringan edi, chunki o'zi butun fikri xayolini egallab olgan ma'shuqasiga yetishishi uchun unga mustaqillik kerak edi. Ya'ni bir hududda o'zini hokimligi, o'zini so'zi o'tishi, hech kim uni ustidan xo'jayin bo'lmasligi kerak edi. Ana o'shandagina Shohbegim bilan baxtli hayot kechirishi mumkin edi. Va shu sababdan deb o'ylayman, u markaziy hokimiyatga intildi. Endi tahlil etadigan bo'lsak, boshqa sabablar bo'lishi mumkinmi? Shohbegimdan tashqari. Agarda nasl-nasab jihatdan oladigan bo'lsak, Xalil Sulton to'g'ri Xonzoda begimning o'g'li, ona tomonidan Chingiziy, lekin o'zini taxtga munosib ko'rmadi. U Muhammad Sultonning o'g'li Muhammad Jahongirni 9 yosh bo'lishiga qaramasdan taxtga o'tqizdi, uni yonida o'zi davlatni boshqardi.
Demek bu yerde Halil Sultan o'zini munosib vakil sifatida ko'rmagan. Endi yosh jihatdan men hammadan kattaman, men haqdorman degan sabab bilan hokimiyatga keldi deb taxmin qiladigan bo'lsak, undan katta Pir Muhammad bor edi. Shohruh Mirzo bor edi, Miron Shoh bor edi. Nima sabab bo'ldi desak, meni shaxsiy fikrim Shodmonga bo'lgan cheksiz muhabbati. Chunki Amir Temur davrida o'zi mustaqil bo'lmaganligi uchun bu nikohga uni vasliga yetisha olmadi. Ana undan keyin o'zini rejalarini amalga oshirish uchun, o'zi hayotda baxtini qurish uchun markaziy hokimiyatga intildi. Mana shu unga eng katta kuchni berdi degan fikrdaman. Amir Temur nabirasi Pir Muhammad Mirzoni varis etib vasiyat qilgan bo'lsa-da, Halil Sultan buni inobatga olmaydi. Suyukli xotiniga mumtalo bo'lib qolgan Halil Sultan hokimiyatni egallaydi. Shodmulk begimning saltanat ishlariga faol aralashuvi natijasi o'laroq arkoni davlat orasida ayrim noroziliklarning kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Bu Amir Temur davlatining ilk yemirilish pallasi edi. Lekin bu hukmdorlik, bu boshqaruv atiga 4 yil davom etadi. 4 yil. Lekin mana shu 4 yil davomida Halil Sultan o'sha butun yig'ilgan xazinadagi boyliklar ham butun ko'p yillik o'sha obro' e'tiborni ham yo'qotadi. Bunga sabab yana aytamizki, o'sha davlatni boshqaruv jilovini o'sha Shodimulkka berib qo'yganligi. Halil Sultan o'sha boshqaruv davrida Movarounnahrga yana ham gullab yashnashi uchun, davlatni rivoji uchun tadbirlarni o'ylab topishga harakat qiladi. Ammo uni ushbu davlat boshqaruvida Shodimulkning faol aralashuvi bunga yo'l qo'ymaydi. Chunki Shodimulk, demak, Halil Sultonni davlat boshqaruviga faol aralasha boshlaydi. Uni hattoki o'sha Amir Temurning beva qolgan barcha xotinlarini, xos kanizaklarini turli amirlarga, lashkarboshilarga inom qilib yuborishni maslahat beradi Halil Sultonga va bunga va ko'ndiradi. Xususan jumladan o'sha 1406-yilda Amir Temurning ayoli bo'lgan turmush og'oni Shayx Nuriddinga xotinlikka berib yuboradi. Yana bir manbalarda, ya'ni Ahmad ibn Arab Shohning yozishicha, Shodimulk 1408-yilda Amir Temurning o'sha suyukli ayollardan bo'lgan Saroy Mulk xonimni va To'kal xonimlarni esa maxfiy topshiriq bilan zaharlab o'ldirtiradi. Chunki bular saroyda demak yuqori hurmatga, obro'ga sazovor bo'lgan malikalar hisoblangan. Mana shu o'rinda men yana bir narsani aytib o'tishim joiz. Temur tuzuklarida ham bu haqda fikrlar berilgan. Shodimulk yuqorida biz aytib o'tgandek, u zinodan tug'ilgan, ya'ni nikohsiz tug'ilgan farzandda. Amir Temur bu haqda juda bir tushunarli qilib yozib ketadi-da. Zinodan tug'ilgan bunyod bo'lgan farzand o'ziga yaxshilik qilgan insonlarga yomonlik qilmaguncha bu dunyodan o'tmaydi. Mana o'sha aytilgan gap hayotda isbotini topdi. Temur davridagi bek va amaldorlarga yetarli iltifot ham ko'rsatilmaydi. Xazina va saltanat ishlarida Shodmulk begimning faoliyati battar kuchayadi. Shodmulk begimning xohish irodasi ila quyi tabaqaga mansub kishilar yuqori lavozimlarga ko'tariladi. Mana shunda inson Amir Temur tomonidan valiyaht bo'lishga ham munosib edi. Aslida Pir Muhammaddan yosh bo'lganligi uchun va mana shu o'ylamay qilgan xatti-harakat sababli Amir Temur uni valiyahtlikdan uzoqlashtiradi. Keyin umrini oxirida Pir Muhammadni tayinlaydi. Endi mana shu voqealargacha Halil Sultonda katta imkoniyat bor edi. Amir Temur davlatini
yanada mustahkamlash, hattoki uni hududlarini undan da kengaytirishi mumkin edi. Lekin birdaniga ciddi tarzda bu saltanatni poydevori yemirila boshladi. 36 yil davomida to'plangan xazina 4 yil ichida batamom tugatiladi. Hattoki tarixchilar yozadi, hisobini hech kim ayta olmasdi. Shu darajada ko'p to'plangan hududlarni aytishadi. Bir tomon Hindiston deydi, Mo'g'uliston, Dashti Qipchoq, Rossiya yerlari, Bulg'or yerlari, Yevropa, Vizantiya, Shom, Misr, Kavkaz, Eron davlatlari deyiladi. Shuncha hududlardan xazinalar to'plab olib kelingan. Eng buyuk matematiklar ham bularni aniq hisobini ayta olmasdi deyiladi. Va mana shu xazina 4 yil ichida tugatiladi. Nimaga bunaqa ro'y berdi deydigan bo'lsak, mana shu Xalil sultonning hayotida bo'lgan jiddiy o'zgarish. Shod mulkni bir ko'rdi-yu, bu inson o'zgardi. Go'yoki sehrlanib qoldi. Es-hushidan ayrildi deyishimiz mumkin. Shodimur hattoki boshqaruvda ayniqsa mana vazir tayinlashda qarang, o'zini yaqinlaridan biri o'sha bobo Tarmishni masalan nomzodini ko'rsatadi va bunga erishadi. U bobo Tarmish bosh vazir darajasiga masalan Xalil sultonning hukmronligi davrida shunaqa mavqega ega bo'ladi. Xohlagan odamni demak mansab vazifalarga munosib yo nomunosib kishilarni ham nufuzli mansablarga tayinlab Xalil sultonning hukmronligi davrida davlatni demak tanazulga olib kelib qo'yadi. Endi Shodi mulkni bunday tadbirlarni amalga oshirishi balki uni quyi tabaqa vakili bo'lganligi sababdir. Chunki biz tarixdan bilamizki, ko'pgina Temuriy malikalar yoki boshqa malikalar ham davlat boshqaruvida eng avvalo o'zlarini manfaatlaridan ham ko'ra ko'proq davlatni manfaatini, xalqni manfaatini, uni rivojini obodonlashtirishni o'ylab ish ko'rishgan. Masalan, o'sha Bibi xonimlar, Gavhar Shod begimlar. Lekin balki bu ayol yoshligidan ushbu muhitda o'smaganligi uchun, saroy bilan tanish bo'lmaganligi uchun, uni idora qilish ishlari haqida ma'lumotlarga ega bo'lmaganligi uchun ham, demak, mana shunday tadbirlarni demak amalga oshirgan bo'lishi mumkin. Arkoni davlat o'rtasida vujudga kelgan bunday nobarobarlik saltanat poydevoriga rahna solishi muqarrar edi. Chunki taxtga qonuniy da'vogar bo'lgan Pir Muhammad ham yetib kelgan. Shohruh Mirzo bilan hamkorlikda mamlakat taxtini qaytarib olish arafasi edi. Hokimiyatga keldi va ko'pchilik bunga qarshi chiqdi. Shundan keyin bu amaldorlarni boylik berish hisobiga, ya'ni pora taklif etish hisobiga o'z tomoniga og'dirishga harakat qiladi. Biz buni janglarda ham ko'rishimiz mumkin. Shohruh Mirzo unga qarshi kelganida yoki Pir Muhammad unga qarshi chiqqanida ularni ba'zi amirlari jang maydonini tashlab ketadi yoki jangga qo'shilishni xohlamaydi. Buni sababi nima edi desak, Xalil sultoni bu yerda yashirin kelishuvi bo'lishi mumkin. Chunki o'sha davrda Mo'g'ul askarlarida shunday odat bor ediki, kim tarafida jang qilish ular uchun muhim emas. Muhimi jangdan keyin qancha o'lja olish. Asosiy manfaat boylik. Mana shundan Xalil sulton foydalandi, ko'plab amir keyin qo'shin boshliqlariga boyliklar taklif etadi. Shuning uchun ham 36 yilda yig'ilgan xazina 4 yil ichida tugatiladi. Bular orasida tilla, kumush, yoqut, olmos va javohirlardan tashqari ajoyib chodirlar ham bor edi. Klavixo tasvirlaydi, to'y marosimlarida malikalar uchun, qo'shin boshliqlari uchun va Amir Temurning o'zi uchun shunday hashamatli chodirlar bor ediki, buni shift qismida qimmatbaho toshlar bezatilgan edi. Bular go'yoki osmonda jilolanib turgan yulduzlarni eslatar edi. Mana shunday chodirlar ham o'sha davrda Xalil sultonning himmati sababidan yo'q bo'ladi. Shunday vaziyatda Pir Muhammad Mirzoning vafoti
Shohruh Mirzo uchun kutilmaganda qulay vaziyatga aylanadi. 1409-yil bahorida Shohruh Mirzo qo'shini Botkes mavzesiga kelib to'xtaydi. Xalil Sulton Mirzoning qo'shini esa Shahrisabzda jangga tayyor holda turardi. Shu asnoda shimolda Amir Xudoydod boshligida qo'zg'olon ko'tarilgani haqida xabar keladi. 1408-9-yillarga kelib, endi Xalil Sultonning muammolari pishib yetila boshladi. Bir tomondan Shohruh, mana Pir Muhammad vafotidan kelgan hokimiyatni qaytarib olish harakatida va shu jangga kelayotgan vaqtida Xalil Sultonni o'zi tayinlagan Xudoydod degan bir amiri Xalil Sultonga qarshi isyon ko'taradi. Shunda Xalil Sultonning rejasi o'zgaradi. Avvalo Shohruh bilan emas, Amir Xudoydod bilan masalani hal etish kerak degan maqsadda u tomon otlanganida shu yerda Amir Xudoydod katta faollik ko'rsatadi. Ya'ni o'zini qo'shini bilan kechasi bilan uxlamasdan juda katta tezlikda Samarqandga yetib keladi va dam olmasdan birdaniga Xalil Sultonga qarshi chiqadi va uni asir olishga erishadi. Mana shunda Amir Xudoydodni ustunligi bilan o'rtada majburiy kelishuv tuziladi. Ya'ni bu yerda Amir Xudoydodni mavqei mustahkamlanadi, lekin Xalil Sultonni o'ldira olmaydi, chunki bu ham Temuriy, atrofdagi boshqa Temuriylar odamlar ham norozi bo'lishi mumkin. Shuning uchun uni qo'l ostida saqlaydida o'zining manfaati uchun boshqa takliflarni aytadi. Lekin hali Shohruh bunga rozi emas. Shohruh bilan masalani hal etish uchun Amir Xudoydod atrofdan yordam istaydi. Shunda yordamlardan biri Mo'g'ulistondan bo'lishi mumkin edi. Shuning uchun Mo'g'uliston xoniga u odam yuboradi. Qo'shinni yuboring deydi. Endi qo'shinga ham boylik taklif qilinadi yoki boshqa qandaydir ahdlashuvlar bo'ladi. Ana o'sha vaziyatda Xudoydod bilan uchrashiladi. Xonni ukasi uchrashadi, u aqlli yo'l tutadi. Agarda Amir Xudoydod Xalil Sultonga nisbatan xiyonat qilgan bo'lsa, Amir Temurga, Shohruhga xiyonat qilgan bo'lsa, bizga ham bugunmi ertami baribir xiyonat qiladi. Bunday fitnakor odamdan qutulganimiz yaxshi, deydida uni qatlga yetkazadi. Ana endi Xalil Sulton yana ozod bo'ldi. Lekin bu orada hali avvalgi muammolar hal etilmadi. Xudoydod oradan ketgani bilan baribir hokimiyati tiklanmadi. O'zi Andijon tarafda turibdi. Ayoli Shodmulk esa Shohruhning qo'liga tushgan. Ahmad ibn Arabshohning fikriga ko'ra, Shodmulk o'zini ayblari sababli jazoga tortilgan. Sazoyi qilingan deyiladi. Hattoki bozorda namoyish etilgan, qo'l oyog'i bog'langan holatda deydi. Endi qanchalik bu ishonchli bilmadim. O'sha davrda ba'zi tarixchilar yozishgan. Agarda sazoyi qilingan taqdirda ham bunga loyiq edi. Endi qiziq jihati shundaki, qarang, Shodmulk begim jazoga tortilyapti. Xalil Sulton Andijonda qolib ketdi. Asirlikda edi. Shu holatda ham o'zini ma'shuqasiga nisbatan qasidalar yozadi. She'rlar, qarang, ijod bilan shug'ullanadi. Bu siyosatda qanday ayanchli voqealar ro'y beryapti-ku? Buni fikri xayoli nimada? Nihoyat Xalil Sulton Mirzoni Farg'onadan O'tirorga keltirib, Amir Shayx Nuriddin vositachiligida Shohruh Mirzo bilan Xalil Sulton Mirzo o'rtasida bitim tuziladi. Xalil Sulton Morinaxir taxtidan voz kechadi va unga uni Ray shahriga, ya'ni Eronning hududida bo'lgan Ray shahriga hokim etib tayinlanadi va Shodmulk ham qaytarib beriladi. Xalil Sulton, demak, Ray shahrida hokimiyatni boshqaradi, lekin uni ahvoli borgan sari tobora og'irlashib boradi. Xalil Sulton haqida ba'zi rivoyatlarda keltirilishicha, u o'sha Ray viloyatiga noib etib tayinlangandan so'ng, Ray viloyatiga ketayotgan chog'da
bir xonadonda mehmon bo'ladi va o'sha xonadonda unga qovun keltirishadi va uni u mazza qilib iste'mol qiladi va yana yo'lda davom etadi. Yo'lda davom Ray viloyatiga yetib kelgandan so'ng esa uni ahvoli og'irlashib qoladi va shu paytda unga Shodi Mulk aytadiki, sizga zaharlashgan bo'lsa kerak, o'sha o'zingizni yaqinlaringiz zaharlashgan deb aytadi. Lekin Xal Sulton Shohruh Mirzoni bunday qilmaydi, chunki agar uni meni o'ldirish niyati bo'lganda edi, meni o'sha paytdayoq o'sha yerda jazolagan bo'lardi. Menga shuncha qo'shinni, demak, menga qo'shib berib va noyib etib tayinlamagan bo'lar edi deb ta'kidlab o'tadi. Bu rivoyat, demak, haqiqatga to'g'ri kelmaydi, chunki manbalarda bilamizki, 1409-yil Xalil Sulton Ray viloyatiga noyib etib tayinlab jo'natilgan bo'lgan va uni vafoti 1411-yil noyabr oyida, demak, vafot etganligi keltiriladi manbalarda. Demak, oradan 2 yildan ortiq vaqt o'tib ketgan. Ko'p o'tmay 1411-yil 4-noyabr Çarşamba kuni Xalil Sulton Mirzo Ray shahrida betob bo'lib vafot etadi. Ayrim ma'lumotlarga qaraganda u zaharlanib bo'ladi. Ayni masalada ham turli rivoyatlar, ma'lumotlar bugungacha yetib kelgan. Shundan so'ng 1411-yilning oxirida eridan keyin yashashni istamagan Shodmurk begim ba'zi manbalarda zahar ichib olamdan o'tdi deysa, ba'zilarda o'ziga xanjar sanchgan degan ma'lumotlar mavjud. Endi muhabbatning kuchliligini qarangki, go'yo Romeo Juliyetta filmida bo'lgani kabi, Xalil Sulton vafot etgan kuni Shodmulk ham bunga chida olmasdan o'ziga xanjar sanchib vafot etadi deyiladi. Nima bo'lganda ham Amir Temurning tuzgan davlati Shodmulkni hokimiyatga aralashuvi, Xalil Sultonning o'ziga yarashmagan siyosati tufayli tanazzulga yuz tuta boshlaydi. Temuriy malikalar haqida doim yaxshi fikrlar ilgari surilgan. Bunga tarix ham bugun ham guvoh. Ammo malika darajasiga chiqib olgan Shodmulkka o'xshagan tarixiy shaxslar ham bo'lganki, xoh ijobiy bo'lsin, xoh salbiy, uning ham Temuriylar tarixida kattagina o'rni bor albatta. Shuni alohida aytish kerakki, Shohruh Mirzo otasining davlatini qayta tiklashga erishgani ham tarix zarvaraqlarida saqlanib turibdi.